Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana xudo xohlasa Bog'ot kommunadamiz. O'zimizning alyumin akrildan ishlab berdilar. Ishlab berdik. Xudo xohlasa yon tarafida gaz ballon qo'yib berdik. Gaz ballonlardan yer planlashtirib tuzatildi. Keyin микроволновка si bor. Ashurni planlashtirib qo'yib berdik. Stollari иранский. Bokasini maxsusdan qo'yib berdik. Qashqodonlari bo'ladi. Keyin tortmalar tandem mexanizm. Kimga xudo xohlasa shunday mebellar kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Yana bir narsani aytib o'taman. Bu gaz balon ko'pchilik tiyini oyoq qo'y dedilar. Bu akamiz shuni oyoq qo'ygandan keyin qiyin bo'lib qoladi, imminiyatni uzatib ber dedilar. Kim ishga bo'lsa, shuni ishga uzatib beramiz. Quloq mexanizmlari, xudo xohlasa hammasi zo'r. Chek, ko'nglingiz o'rnadimi, брат? Sog' bo'lasiz, salomat bo'ling. Bir kanal obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi, xudo xohlasa. Sog' bo'ling.